lavhalarni ovozini. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida Sharq plus ko'rsatuvi siz bilan yana jonli efirda to'g'ridan to'g'ri muloqotdamiz. Insoniyatning eng buyuk kashfiyotlaridan biri shubhasiz bu internetdir. Unga kim qanday munosabatda bo'lishdan qat'iy nazar, internet hayotimizning bir bo'lagiga aylanib bo'lgan. Ehtimol biz uning bir bo'lagiga aylanib bo'lgandirmiz. Ushbu mavzu bo'yicha savollaringiz, taklif mulohazalaringiz bo'lsa, marhamat ekranlarda aks etayotgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Ko'rsatuv avvalida internet olamiga oid bir qisqagina lavhani tomosha qilsak-da, keyin suhbatimizni boshlasak. Marhamat. Professorlarimizga rahmat. Har holda insoniyatni, insonning ruhiyatiga o'ta og'ir ta'sir qiladigan lavhalarni tanlashmabdi, vaholanki hozir qon, vahshiylik, zo'ravonlik har xil reytinglarni belgilaydigan asosiy omillarga aylanib qolgan. Biz internetni yomonlamoqchi emasmiz. Agar shunday yo'l tutsak, hech narsaga erisha olmaymiz. Biz faqat internetning o'sha salbiy tomonlaridan o'zimizni va farzandlarimizni qanchalik himoya qila olayapmiz? Shahnosaxon, bu yo'ldagi chora-tadbirlarimiz ko'ngildagidek samara beryaptimi? Shaxsan sizning ko'nglingiz to'layaptimi shundan? Internet bu xalqaro o'rgimchak bo'lib qoldi. Bu o'rgimchakni o'zini kontrol qilish vazifasini olish bu katta insonlar. Bu degani oiladagi internetni chegaralash, internet davrini chegaralash, soatini, vaqtini chegaralab qo'yish bizning qo'limizda. Albatta, bu narsalar samara berishi uchun biz farzandlarimizga yoki o'zimizga berayotgan e'tiborimiz aynan internetdan foydalanishni foydasi bilan zararini o'rganib chiqishimiz kerak. O'sha agarda taroziga qo'yadigan bo'lsak, bu internet juda ham yomon narsa emas. Juda katta ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Kerakli ma'lumotlarni bir zumda olishimiz mumkin. Lekin bolalarimiz internet foydalanish borasida ularni nima bilan foydalanyapti? Nima o'qiyapti? Kerakli narsa olyaptimi? Uning ichidan chiqib kelayotgan ma'lumotni
to'g'ri ishlata olmadimi yoki ularni jismoniy rivojlanishiga, aqliy rivojlanishiga nojo'ya sabab ta'sir ko'rsatyaptimi, shuni o'rganib chiqishimiz kerak. Albatta, hozirgi qilinayotgan ishlar internetda chegaralash borasida, kerakli ma'lumotni orasi borsa oilada olib borilishi kerak. O'sha ota-ona tarafidan, nafaqat maktab yoki o'sha kollej yoki institutlarda, balki oilada tarbiya jarayonida bunga katta e'tibor berilishi kerak. Internetni cheklashmi yoki insonni internetdan cheklashmi? Internetni kerakli ma'lumotni olishga farzandimizni boshidan o'rgatish, u bilan foydalanish jarayonida kerakmas ma'lumotni qabul qilishga kirib ketmaslikni o'rgatish va uni bizni agarda ularni chegaralamasak, bunga erisha olmaymiz. Chunki bu rivojlanib ketayotgan organizm uchun qiziq, umuman bilmagan narsalarga kirib ketish chegara bo'lmasa, albatta, bola uzani rivojlanishida juda og'ir asoratlar bo'lishi mumkin. Yo'na faqat bola uchun, hatto katta yoshdagilar uchun. Nihoyatda qiziq. Mohiraxon, mana internet tobelik degan bir ibora yuzaga kelganda, mana shu internet tobelik hattoki oilaviy ajrimlarga ham sabab bo'layapti. Mana o'tgan ko'rsatuvlarimizdan birida aynan mana shu oilaviy ajrimlar masalasi ko'tarilgan edi. Bir onaxon qizining bir necha yillik turmushi buzilgani haqida gapirib, bunga sabab o'sha kuyovtora haddan ortiq qo'l telefonda o'sha internetga berilib ketgan qizining bu boradagi iltimoslari, talablari e'tibor qilmaganini gapirib o'tgan edilar. Endi tobelik deganda biz xo'p alkogolni yoki giyohvand moddalarni tushunishimiz mumkin. Internet nimasi bilan bunchalik odamni o'ziga bog'lab qo'yadi? Endi men afsuski o'sha oilalarni ajrimiga ham internet sabab bo'lib qolyapti degan gaplar hozir ko'p eshitibmiz oxirgi paytlarda. Kelinlarimizni uy vazifalarini, o'zini o'sha kelinlik vazifalarini, ayolli, onali vazifalarini ham unutib qo'yishyapti. Internetga kirib ketib, internetdan umuman cheklab qo'yish bu noto'g'ri. Albatta. Ularni kontrol qilish kerak, masalan, o'sha onalarni ham, yosh kattaroq ayollarimizni, qaynonalarimizni, kelinlar nimaga kiryapti, o'g'illarimiz nimaga kiryapti internetdan, nimani ko'ryapti, bular ertalabdan kechgacham deb otalarimizni, onaxonlarimizni shuni kontrol qilib turishlari kerak, shart. Internetga kirmasin demaymiz, chunki internetdan juda ham ko'p foydali ma'lumotlarni olishadi. Qizlarimiz ham, o'sha kelinlarimiz ham, masalan, yangi retseptlar, uy ro'zg'or tutishda, bolalarini tarbiyasida ko'p narsalarni, foydali narsalarni o'rganish mumkin. Dorilarni, masalan, annotatsiyasini ham o'qishni men tavsiya qilardim. Albatta, har qanaqa dorini aptekadan olgandan keyin, mana o'zingiz yaqinda bir hodisa bo'ldi, noto'g'ri berib qo'ygandan keyin farzandlar nobud bo'lib qoldi. Shuni ham har bitta onalarga, yosh onalarga maslahat berardik. Shuni o'qishsin, annotatsiyasini albatta internetdan olib, nojo'ya ta'sirlarini ko'rishsin. Foydali tomonini o'rgatib borishimiz kerak yoshlarga. Jasur aka, bilasizmi, bizda garchi shu internet bo'yicha alohida qonun qabul qilmagan bo'lsa ham, lekin internetdan foydalanish, uni texnik taraflari, xavfsizlik taraflari boshqa qonunlarda aks etgan, o'zini ifodasini topgan. Jumladan javobgarlik masalasi ham oddiy jarimadan to jinoiy javobgarlikkacha tortilishi mumkin. Lekin shunga qaramasdan insonni bir sha'nini yerga uradigan, uni ko'pchilik oldida uyaltiradigan lavhalarni bemalol joylayapmiz va jon deb ko'rayapmiz. Buning oqibatlari haqida o'ylab ham ko'rmayapmiz. O'zi umuman ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish odobi nimalardan iborat? Bismillahir rohmanir rohim. Haqiqatda bugun internetda unumli foydalansa ham bo'ladi, insonning zidiga ham ishlashligi mumkin. Shuning uchun bugungi kunda dunyoda yaratilgan saytlar ichida 10 mingdan oshiq ayni bugungi kunda insonni razolatga boshlovchi, jaholatga boshlovchi saytlar bor. Ommaviy madaniyatga boshlovchi va fahshga boshlovchi, zo'ravonlikka boshlovchi 10 mingdan oshiq bugungi kunda ro'yxatdan o'tgan saytlar bor. Bu milliondan oshiq bo'lsa, shuning orasida 10 mingdan oshig'i ayni insoniyatga tahdid soladigan tomonlari bor. Ana shunday ekan, demak, bugun farzandlarimizni mana shu internetdan foydalanishlik, uning odob-axloqi shu darajada bo'lishi kerakki, birinchi o'rinda farzandlarimizni iymon ruhida, hayo ruhida, diyonat ruhida katta qilsak, bugungi kunda xohlasa xohlamasa bolalarimiz internetga kiradi. Albatta. Ana shunday paytlarda, demak, agar haqiqatda ota-onasi tomonidan unga uyat, hayo, halol, harom, gunoh, savob o'rgatilgan bo'lsa, o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotni oladi.
o'ziga kerakli bo'lgan saytga kiradi. Agar bilaksiz, agar farzandlarimizga mana shu oq va qorani tanitmagan bo'lsak, hali aytganimizdek gunoh va savobni o'rgatmagan bo'lsak, halol haromni o'rgatmagan bo'lsak, Alloh asrasin farzandlarimizdan ayrilib qolamiz. Juda ham mana biz o'sha jazoni ijroish muassasalarida ko'p yoshlar bilan suhbatlashgan davrimizda, aksariyati bilmasdan kirib qo'ydim dedi. Hali aytayapmizki, o'sha 10 mingdan oshiq fahshga, buzg'unchilikka, ekstremizmga dalolat qiluvchi saytlar bor. Bular aksariyati jimjimador, o'zini jalb qiladigan, bir marotaba ko'rganda unchiga sho'ng'ib ketadigan darajada qilib yaratilgan. Xuddi shu jumladan o'sha ayni farzandlarimiz bilar-bilmasdan diniy ilmni o'rganishlik yoki qandaydir bir boshqa maqsadlarda kirib turib, lekin shu ko'zi tushib, shu narsani o'qib yoki o'sha narsaga qiziqib, bugungi kunda jinoyatchiga aylanib qolyapti bolalarimiz. Ana shunday bo'lmasligi uchun bizni ota-onalarning o'zida ham shunga yarasha ilm bo'lishlik kerak. Ko'proq adabiyot kitoblar bugungi kunda o'sha ommaviy axborot vositalaridan voqif bo'lish kerak, xabardorligi bo'lishlik kerak. Bundan tashqari o'zimiz O'zbekistonni saytlardan foydalansin. Eng ma'quli, eng yaxshisi. Buzg'unchi g'oyalar yo'q. Nazoratda ko'pchiligi deyarli chet elda o'sha saytlarda uz dominidan boshqa saytlarga kirish orqali farzandlarimiz ham hayosizlikka targ'ib bo'lyapti. Ommaviy madaniyatga, ekstremizmga va undan boshqa narsalarga aldanib qolyapti. Shuning uchun avvalambor o'sha farzandga ota-ona birinchi bo'lib yonida o'tirib, billa o'zi o'rganib. Bu ham ilm, albatta ilm. Internetdan foydalanishgan bu ilm. Mayli o'rganib, bilishi farzandi bilan bolam bunga kirmagin. Bu gunoh. Bu behayo ekan yoki bundan foydalanmagan degan maqsadni ko'rsatdilsa, biz o'ylaymizki, endi bugungi kunda yana eng yomoni sharmanda qilish. Hadislarda aytilganki, bir insonga yordam berishlik o'rniga ba'zi bir voqea hodisa guvohi bo'lyapmiz. O'sha yordam berganda o'lmasdan qolardi. Siyonga qilmasdan, uni suratga olib internetga qo'ymasdan, o'sha baxtsiz hodisalar bo'lgan paytda yordam berganda tirik qolardi ko'pchiligi. Lekin ming afsus bo'lsinki, biz mana bugungi kun yoshlar ko'pchilik aksariyat qo'lida telefoni bor odam bir joy yonib ketyapti. Borib yordam berishni o'rniga suratga olyapti. Yoki bir inson o'lim to'shagida yotibdi, uni suratga olyapti. Yoki sharmanda qilish, shunga o'xshagan janjal yoki xonadonidagi, uydagi, ko'chadagi voqealarni bugun internet tizimiga, internetga kiritishlik. Nimandir ko'rsatmoqchi yoki kimdir sharmanda qilmoqchi. Hadislarda aytilganki, kimki agar bir insonni sharmanda qilishlikni xohlasa, iroda qilsa, sharmanda qilsa, Alloh taolo o'sha insonni o'zini kerak bo'lsa 4 ta devorlik uyida sharmanda qilib qo'yadi. Bu degani mana internet orqali sharmanda bo'ladi. Yoki boshqa yo'l bilan bo'lsa-da, o'sha o'zini xonadonda o'ylamasinki, meni hech kim sharmanda qila olmaydi, men uyimdan ko'chaga chiqmayman deb o'ylamasin. Hattoki 4 devorlik yopiq uyda o'tirganda Alloh taoloni sharmanda qilib qo'yadi dedilar. Kim insonni, bir insonni izza qilsa, izzat nafsiga tegsa, sharmanda qilsa, Alloh taolo ham o'sha 4 devorlik yopiq imoratni uyini ichida uni sharmanda qilib qo'yadi. Buni guvoh bo'layapmiz. Kimdir izzat nafsiga tegib sharmanda qilib hammaga oyon-shoyon qilgan u, lekin keyinchalik o'zini qo'l telefoni orqali uyda o'tirib bilar bilmas o'sha internet saytiga kirib, o'zi shunday ahvolga tushib qolganligi, yo qo'l telefonini yo'qotib qo'yib, o'sha qo'l telefondagi behayo suratlari internetga chiqib ketib qolganlarni buni guvoh bo'lganmiz. Shuning uchun avvalambor bir insonni sharmanda qilish yoki shunga o'xshagan holat o'zini kuyiga boshiga tushmasdan bu dunyodan o'tmaydi. Ya'ni xalqda ham bir maqol bor-ku, birovga choh qazsang, o'zing tushasan degan. Iroda ham mana siz amaliyotchi ruhshunossiz, psixolog. Endi siz oldingizga odamlar turli muammolari bilan kelishi mumkin. Oilaviy deylik, tarbiya, mana ota-bola, ona-bola munosabatlari, hokazo, hokazo. Mana keyingi paytda internetdan foydalanish avj olib borayotgan paytda shu internet bilan bog'liq muammolar ham bo'layaptimi? Qanday yo'l tutyapsizlar? Ruhshunoslarimiz, psixologlarimiz o'zi endi ilgari ko'rilmagan amaliyot edi bu. O'zingizlar ham yangilikka duch kelyapsizlar. Rahmat, assalomu alaykum. Darhaqiqat, domla ham juda ham chiroyli gaplarni aytdilar. Tangani ikki tomoni bo'lganidek, bu internet tushunchasi ham juda ham bir ham bunyodkor g'oyalarga asoslangan bir jarayon bo'lsa, undan foydalanish hamda bayramkor g'oyalar ham unda mavjud. Hozir bu 21 asrimiz internet davri ekan, juda ham bir globallashib ketdi. Oxirgi 10 yilliklar ayniqsa bizning mintaqamizda internetga
insonlarni mute bo'lib borishi, tabiiy bo'lib borishi, unga bog'lanib qolishi, undan ko'z uzolmasligi, internet bilan ko'p vaqtini sarflashi bu eng katta muammolarimizdan biriga aylanib qoldi. Haqiqatan ham hozir ota-onalar avvallari masalan farzandim yosh chekishni boshladi, yosh ichishni boshladi deb murojaat qilgan bo'lsa, hozir telefondan boshini ko'tara olmaydi. Dasturxon atrofida ham telefon bilan o'tiradi. Biron joyga boramiz desak ham, yo'q, men bormayman, uyda o'tiraman, o'zingiz borib kelaveringlar deb, demak, qarindosh urug'chiliklar ham unga kerak bo'lmay qoldi. Bolamni mana shu virtual olamga kirib ketayotganidan qutqarib qolmoqchiman degan murojaatlar bo'ladi. Aslida biz ota-onasi kabi masalan farzandni tarbiya qilish yoki qayta tarbiya qila olmaymiz qisqa seansimiz jarayonida natijasida. Masalan 10 marta seansda siz bu narsani o'sha boladan yoki o'smirdan yoki hattoki bor kattalar ham bor, o'spirin yoshidagilar ham bor, bu narsani olib qo'yish juda ham qiyin. Yoki bo'lmasam uni insonni qay darajada internetga mute bo'lib borishini nazorat qilish ham juda ham qiyin, chunki biz ko'rgan vaqt bor, biz ko'rmayotgan vaqtlar ham bordek. Biz belgilab bera olmaymiz. Mana bunga kirma, bunga kirmagin deb. Ba'zan inson biz ko'rmayotgan vaqtda ham, demak, bemalol foydalanishi mumkin bo'ladi. Bu insonning ichidagi mafkurasi deymiz, ichkaridagi bir tarbiyasi bilan, madaniyati bilan, oilaviy munosabatlari bilan bog'liq jarayon hisoblanadi. Shuning uchun biz birinchi navbatda ota-onani o'zi bilan gaplashamizki, farzand bilan gaplashishdan oldin ota-onani o'zi bilan gaplashamiz. Siz farzandingizga necha marta kitob olib berdingiz? Masalan, oxirgi yillarda yoki bo'lmasam uni darslarini qachon qana qilib nazorat qildingiz? Maktabiga necha marta bordingiz? Qana qilib gaplashdingiz? Uni do'stlari haqida tasavvurga egamisiz? Biz hali yana suhbatimiz davomida to'xtalamiz. Ko'pincha internet qaramlik bu o'sha do'stlarni orttira olmaslik yoki muloqotga bo'lgan kuchli ehtiyoj tufayli odamlar shu muloqotning ehtiyojini qondira olmagani uchun real hayot bo'shliqni to'ldirish uchun. Real hayot, ha. Bo'shliqni to'ldirish uchun, demak, ijtimoiy tarmoqlar orqali to'ldirishga harakat qiladi. Nega? Chunki bu yerda mas'uliyat yo'q. Mana biz hozir ko'zimizga qarab turib aytayotgan gapimizga javob berishimiz kerak. Albatta. Nimani aytayotganimizni tushunib, anglagan holda fikr bildiryapmiz. Internetda bunaqa mas'uliyat yo'q. Masalan, ijtimoiy tarmoqdagi virtual muloqotlar bundan mustasno. Unda siz gapingizga javob berishingiz shart emas. Hech kim sizdan bu narsani talab qilmaydi. Va u yerda gapirish madaniyati, nutq madaniyati unchalik shart bo'lmagan jarayon. Shuning uchun ham yoshlarni kirib ketishi, demak, internetga qaram bo'lib qolishi, mute bo'lib qolishi yoki bu kuchli tobiylik ularni o'sha mafkurani yetishmasligi, ota-ona tomonidan ularni kichkinaligidanoq ertaklarni aytilmasligi, kitoblarni o'qitishmasligi yoki bo'lmasam men o'zim mana ruhshunos, bu ruhiyat, demak, dinni hech qachon inkor qilmaydi, balki qo'llab-quvvatlaydi. Hadislar haqida ko'p aytish mumkin. Hadislarni o'qish kerak, bolalarga o'qib berish kerak yoshligidanoq. Va mana shu hadislarni o'qib, ushlardan ibrat olish kerakligini o'rgata olish kerak. Psixologiya o'z yo'liga, lekin psixologiya bu ruhiyat, insonning sterjini, insonning ichki dunyosi, ichkarida agar qat'iy bo'la oladigan bo'lsa, fundament mustahkam bo'la oladigan bo'lsa, tashqaridagi har qancha qo'pol qilib aytganda tosh yoqsa ham chorasini ko'rish yo'llarini topa oladi. Demoqchisizki, agar oilada ish to'g'ri yo'lga qo'yilsa, ruhshunosga hojat ham qolmaydi. Aslida ota-onada hamma gap, ota-ona bilan shug'ullanishimiz kerak. Sababi, ya'ni uzr so'rayman, sababi bizda mana bunaqa narsa. Ota-ona ishdan charchab kelgandan keyin farzandi bilan gaplashib, "Bugun nima qilding?" Bor, bunaqalar ham bor, lekin aniq bilaman, ko'proq foizi baribir farzandiga vaqt ko'p ajratmaydi. Hali gaplashamiz. Hali gaplashamiz. Hozir to'xtab tur. Yoki bo'lmasam agar kuzatadigan bo'lsangiz, ota-onani o'zi ham chiqa olmay qoladi telefondan. Mana hamma bosh ko'tara olmaydi. Hamma gap shunda. Ko'shuyasida ko'rganini qiladi, kechirasiz. Ko'shuyasida ko'rganini qiladi. Shuning uchun birinchi navbatda ota-ona bilan ishlash kerak deb o'ylayman. Qo'shimchangiz bormi? Shundayki, agarda o'sha ota-ona juda ham band bo'lsa, ish faoliyati hammamizga juda katta mas'uliyat talab qiladi. Qanchalik ko'p ishlasak, shunchalik ko'p mas'uliyat, shunchalik ko'p bizga talab bo'luvchi insonlar murojaat qiladi. Men shifokor sifatida aytishim kerakki, agarda men ham shu darajada agar o'zim shu bilan shug'ullanadigan bo'lsam, farzandlar internetdan bosh ko'tarmasdi, lekin ota-ona bolani bandligini o'ylash kerak. O'sha, xo'p, maktabdan keyin
keldi, maktabidan keldi, yarim soat dam oldi. Undan keyin nima bilan shug'ullanadi? Agar uni bandligini o'ziga tashab qo'ysa, o'zi tashkil qila olmaydi. Biz uni qiziqtiruvchi ma'lum bir markazlarga, o'sha jismoniy tarbiyaga shunchalik band bo'lsa-ki, u mas'uliyat sezsa, o'zida ertaga treneri trenirovkadan bir katta muvaffaqiyat kutyapti. O'sha treneri undan talab qilyapti. Bugun mana eng kichik farzandim tennisga qatnaydi. Tennisdan bugun bu ishni qilding, ertaga mana shuncha ko'proq qilasan. Albatta, u farzandingiz vaqtini betga ketkazmaydi, chunki ertaga javob berish kerak o'ziga olgan mas'uliyatga. Xuddi shunaqa bolani agarda soatini biz band qilib tashlasak, kerakli narsalarga, u internetga kirishga vaqt topa olmaydi. Va mana sport bilan shug'ullanayotgan bolalar agar ahamiyat bersanglar, soatlab zalda bo'ladi. Internetni ochib, telefonni kovlashga vaqti yo'q, kuchi ham qolmaydi. Ham charchaydi, ham jismoniy rivojlangan, ham aqliy rivojlangan. Demak, biz ota-ona o'zimizni vaqtimiz yetmayaptimi? O'zimizni kuchimiz qolmayaptimi? Chunki shu farzandlar uchun harakat qilyapmiz. Nafaqat mablag' to'plash, balki shu to'plagan mablag'ni to'g'ri bolaga investitsiya qilishni o'ylashimiz kerak. O'zi kim uchun to'playapsan mablag'i dedik. Endi bu borada hali maktabga ham o'rni kattada. Mana endi o'zimiz maktabda o'qigan paytimizda men har qancha futbol o'ynashni yaxshi ko'rsam ham darsimni tugatmaguncha koptok tepishga chiqmasdim, chunki bilardim agar ertaga dars tayyorlamay borsam o'qituvchim bir ikki tarsaki ham tushirib qolishi mumkin. Men hozir nihoyatda minnatdorman shu o'qituvchilarimdan mana shunday qattiqqo'llik bilan turib berganlari uchun. Endi men navbatdagi savolni o'qishdan oldin bir ikkita tomoshabinlarimizdan takliflar, fikrlar kelgan ekan, shuni o'qib beray. To'rt goldan Muzaffar, internetni faqat davlat tashkilotlariga qo'yish kerak, aholidan olib tashlash kerak. Endi bu unchalik maqsadga muvofiq emas. Buxorodan, nega hozirda ota-onalar bolalarining internet saytlarini tekshirishmayapti, ularga hatto bu haqda gapirishmayapti? Mana hozirgina muhokama etilgan mavzu. Surxondaryodan Farmonova, ota-onalar o'zlari internetda o'tirib bolalarini cheklashadi, buni qanday tushunish mumkin? Bu masala ham hozir muhokama etildi. Endi Azizjon, ma'lumotlarga ko'ra kundalik ish faoliyati internet bilan bog'liq bo'lmagan odamlar ham sutkasini 5 soat vaqtini unga sarflar ekan. Ijtimoiy tarmoqlardan foydalanuvchilar 2009-yilda, buni e'tibor qiling, 2 soat, 2011-yilda 5,5 soat, hozirda esa sutkaning asosiy qismini unga bag'ishlashadi. Endi bu ketishda 5-10 yildan keyin internetsiz nafas ham ololmay qolamiz shekilli. Nima dedingiz? Internetda hozir tadbirkorlik qotganlar ham juda ham ko'p, ishlab pul topayotganlar ham juda ham ko'p. Shuning hisobiga menimcha yildan yilga internet foydalanuvchilar soni ko'payib boryapti va ularning vaqti ham ko'payib boryapti. Azizjon, siz biroz tayyorlantirsangiz, hali bu savolga yana qaytamiz, ma'lumotlar berasiz. Endi bir ta'lim sohasiga ham to'xtalib o'tsak, Azamjon. Talabalar orasida, o'quvchilar orasida ham shunday fikr o'rnashib qolgan, ayrimlar orasida endi. Google hamma narsani biladi. Shunday ekan, kitob o'qishga ne hojat? Yoki bo'lmasa, internet kengliklarida ilmiy jihatdan asoslanmagan, tekshirilmagan, hali qo'shtirnoq ichidagi faktlar, sensatsiyalar, kashfiyotlar shu qadar urchib ketganki, bularning barchasi albatta shu ta'lim jarayoniga ham ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. Nima dedingiz? Avvalambor, savolingiz uchun rahmat. Avvalambor, internetni hayotimizga kirib kelishi va hozirgi kundagi ta'limda, hayotimizda, umuman ish joylarimizda tutgan o'rni haqida gapiradigan bo'lsak, internet garchi 70-yillarda ta'lim, axborot almashish maqsadida paydo bo'lgan bo'lsa ham, 90-yillarga kelib u o'z faoliyat doirasini kengaytirib yubordi va 6 yil davomida butun dunyoni qamrab oldi. Bugungi kunda hamma sohani biz internetsiz tasavvur qila olmaymiz. Ilmiy manbalarda 90-yillardan keyingi tug'ilgan avlodni raqamli avlod, ya'ni digital generation deb ataladi. Bu nima degani esa, yosh avlod bevosita tug'ilgandan boshlab axborot texnologiyalari va internet qurshovida yashaydi va ular uchun bu narsadan foydalanish oddiy kundalik faoliyatga aylanib qoladi degan fikr aytilgan. Endi bugungi kunda to'g'ri, internet katta axborot ummoni hisoblanadi. Bir hind arbob, siyosiy arbob aytganki, men vaqt-vaqti bilan derazamni ochib, xonamga toza havo kirib turishini xohlayman, lekin o'sha havo kirib, men uyimni to's-to'polon qilib, hamma narsani uchirib yuborishni xohlamayman degandek, internetda juda ham katta axborot ummoni bo'ladigan bo'lsa,
undan foydalanish ko'nikmasi va undan o'sha ma'lumotlarni filtrlash uchun chet davlatlar, xorij tajribasini qaraydigan bo'lsak, bir qator tadqiqotlar o'tkazilgan va bir qator bunga yechimlar izlab topishga harakat qilingan. Misol uchun oladigan bo'lsak, tadqiqotlar statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda internetga tashrif buyuruvchilarni dunyo bo'yicha olingan bu narsa 83.4% bevosita 20-40 yoshlar atrofidagi aholi qatlamini tashkil qiladi. 83% dedingiz? 83.4%. Katta qismi. Internetdan foydalanuvchilarning 20-40% atrofidagi aholi qismi tashkil qiladi va 30% internetda aynan maqsadlar bilan emas, shunchaki tashrif buyuradi. 67% asosan erkaklar deb hisoblangan buni so'rovlarga ko'ra. Erkaklar ko'pchilik. Erkaklar ko'pchilikni tashkil qilgan va keyin yana bir jihatga e'tibor berilganki, ularning aksariyati bu yerda yoshini kichraytirishgan holda ishlashga, ya'ni o'zini yoshini deylik 40 yoshli odam o'zi 20 yoshli qilib ko'rsatishga. Bu erkaklarga uncha xos, ayollarga xos narsa edi. Shu narsalar statistik ma'lumotlarda ko'rsatilgan va internetga bunaqa bog'liqlikning 3 sabablari ko'rsatiladi. Ulardan birinchisi anonimlik, ya'ni boya aytib o'tilgandek, internetda o'zini nomini va shaxsini yashira oladi, xohlagan rasmini qo'ya oladi. Ikkinchisi 24-7 degan sxema bilan ishlaydi internet, ya'ni yoshlar bo'ladimi, kim qaysi mutaxassis soha bo'lishidan qat'i nazar internetga kirsangiz, tayyor chatlar, boshqa saytlardan siz 24 soat davomida, 7 kun 24 soat davomida qanaqadir ma'lumot yozsangiz, albatta siz unga nimadir to'g'rimi, noto'g'rimi fikr bildirishadi. Mana shu narsaga o'rganib qolish orqali kelib chiqadi va uchinchisi bu yerda anaqa globallik, ya'ni chegaralarning yo'qligi hisoblanadi. Xohlagan davlatdagi odam bilan qisqa muddatda gaplashish va bu narsani ko'rish mumkin. Endi bularni misollari ko'p keltirish mumkin bo'ladi. Va internetga qaramlik masalasi haqida gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda yoshlarda bizda ijtimoiy tarmoqlarga qaramlik farqlanadi, texnologiyaga, mobil texnologiyalar, kompyuter texnologiyaga qaramlik farqlanadi va internetga bevosita o'ziga qaramlik farqlanadi. Biz talabalarga mana shu internetdan foydalanish va internet endi aynan men xalqaro jurnalistika fakulteti jurnalistika ta'lim bergan uchun o'zimni faoliyatimdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, biz aynan men bir qator fanlarim onlayn jurnalistika texnologik asoslari yoki multimediaviy storytelling kabi bir qancha yo'nalishlar bo'yicha dars o'tadigan bo'lsam, bulardan biz ham talabalarimizga internetdan foydalanishni, ham internet texnologiyalarini foydalanishni o'rgatishimiz kerak vazifamizdan kelib chiqqan holda. Agar bu narsani ko'radigan bo'lsak, Facebook ijtimoiy tarmog'idan foydalanishning 100 usuli degan alohida kitob ham chiqqan. Hozirgi kunda shu darajada bu media ta'lim deb yuritamiz bu narsani, ya'ni media vositalardan yoshlarni foydalanishni o'rgatish hisoblanadi. Ijtimoiy tarmoqlar yoki internet saytlari yoki mana hozirgi kunda messenjerlar qanchalik avj olib ketayotgan bo'lsa, yoshlardan ulardan foydalanishni ko'nikmalarini shakllantiruvchi ilmiy adabiyotlar chiqishiga shu darajada ehtiyot paydo bo'ldi va chiqa boshladi bu narsa. Vaholanki, biz aytganimizdek, raqamli avlod internet va texnologiyalar muhitida katta bo'ladi va ular kelajakda bu bo'yicha mutaxassislar bo'lishini tasavvur ham qila olmaydi, chunki internet va texnikani hamma biladi deb o'ylaydi. Ular chunki shuni muhitida katta bo'ladi. Demak, internetga berilish u ilm olishga ko'p ham ta'sir, salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi? Qanday bu? Axborot texnologiyalar va internet axborot ummoni bo'ladigan bo'lsa, albatta bu yerda axborotni filtrlash degan narsa bor. Bir qator davlatlar, masalan Xitoyda yaxshigina buni tajribasi amalga oshirilgan va Hindistonda bu narsani kuzatish mumkin. Axborot internetda masalan ilmiy sohada ilmiy ish qilayotgan odam yoki ilmiy bilim olayotgan odam uchun Wikipediyadan foydalanish hech qachon tavsiya etilmaydi, chunki u hech qayerda tasdiqlanmagan, xohlagan odam kirib unga ma'lumotlarni qo'shish mumkin. Misol keltiradigan bo'lsak, AQShning rivojlanishi bo'yicha 45-yildan boshlab 2000-yilgacha bo'lgan davrda qanaqadir iqtisodiy rivojlanish o'zidan o'zi raqamli qo'shila boshlangan Wikipediyadagi ma'lumotlarga ko'ra va buni iqtisodchilar hayron bo'lishgan, chunki ularda hech qanaqa ma'lumot yo'q 45 yildan boshlab shunaqa tez AQShda iqtisodiy taraqqiyot bo'lgani va bunaqa faktlar borligi haqida astoydil titkilashgan va uzoq tekshiruvlar natijasida bir oddiy talaba, iqtisodiyot fakulteti o'qiydigan talaba Wikipediyaga har xil ma'lumotlarni kiritavergan va oxiri bunga nega bunday ish qilding deyilsa, men vatanimni obro'sini oshirish uchun shunday qildim degan. Bundan kelib chiqadiki, internetdagi ma'lumotlarning 3dan 1 qismigina ishonchli bo'lishi mumkin. Unda ham agar o'sha ilmiy manba kiritilgan va PDF shaklida kiritilgan, o'zgartirishga iloji bo'lmasa, shu tavsiya qilinadi. Lekin agar o'zgartirish, tahrir qilish mumkin bo'lgan saytlarni biz talabalarga foydalanishni ham, ishlatishni ham tavsiya qilmaymiz. Bor internetda ma'lumot oladigan bo'lsa, uni bir manbasini keyinchalik tekshirib, tasdiqlatib olish kerak bo'ladi. Mohiraxon, boyagi savolimiz javobsiz qolib ketmasin. Mana shu yil sayin internetdan foydalanish ko'rsatkichi oshib borayotgan, mana 2 soatdan 5 soatga o'sibdi, 5 soatdan mana 18 soatga o'syapti.
o'z qancha tavsiya etiladi, qancha o'tirganda odam o'ziga kerakli ma'lumotlarni oladi-yu, keyin o'sha hali qo'pol qilib aytganda bir robotga aylanib qoladi. Bir chegarasi bormi buni? Chegarasi bor albatta. Masalan, katta yoshdagi odamlarim, o'sha hozir aytilyapti 20 yoshdan 40 yoshgacha deyilyapti, bular uje shakllanib bo'lingan. Bularni kontrol qilishni iloji ham yo'q, chunki ular ota-onaning nazoratidan chiqib ketgan odamlar va ular o'zini o'sha internetga qancha vaqt tobeligini ular o'zi ichki nimasi bilan kontrol qilish, nazorat qilish kerak. Ularni masalan 2 soat o'tir yoki 20 minut o'tir deb ayta olmaymiz. O'ziga kerakli ma'lumotni olib, shu joyda to'xtatish kerak. Qo'shimcha qila olaman. Bu masalada agarda hozirgi paytda biz o'smirlarimiz, oilamizda katta bo'layotgan yoki o'sha talabalarni ishlatayotgan ma'lumotini bilishni xohlasak, ma'lum bir saytlarga filtr qo'yish uslubi bor. Filtr qo'yish deilganda, o'sha farzandingiz yoki o'sha talabangiz ishlatayotgan sistema yoki telefon orqali kiradi yoki kompyuter orqali kiradi. Sizning qo'lingizda mavjud bo'lgan raqamlar, kodlar ma'lum bir kerakmas, aytaylik, behayo saytlar yoki boshqa yomon saytlarni o'sha bolangizning psixologiyasi sizga yomon ta'sir ko'rsatuvchi saytlar blok qilib qo'yishingiz mumkin. Hattoki kirish niyati bo'lib yoki o'sha silka orqali kiraman desa ham u unga kira olmaydi. Ikkinchi yana shunaqa uslub borki, agarda farzandingiz internet orqali foydalanib, "Men o'qish bo'yicha ma'lumot olmoqchiman" bo'lsa, desa, sizlar unga vaqt chegaralab qo'yishingiz kerak. Isbotlangan, agarda kimgadir ma'lumot kerak bo'lsa, u minimal davri 40 minut ichida kerakli ma'lumotni ololarkan, maksimal davri 1 soat ichida. Ham uni screenshot qilib, ham uni printer orqali chiqazib, o'rganib chiqish uchun ma'lumotni olishi mumkin. Shu tufayli biz uni boshqa joylarga bu xalqaro o'rgimchak orqali kirib ketmaslikni chegaralaymiz. Bizani aytaylik, aholimiz agarda hozirgi paytda o'zi uchun kerakli ma'lumotni olishni o'rganmasa, o'sha filtrlar yordam beradi. Kerakli ma'lumotni oladi deganda, masalan, hozir yoshlar ham, kattalar ham qanaqadir o'yinlarga kirib qolishgan. Tinmasdan o'sha o'yinlarni o'ynashadi, pulli o'yinlar u internet orqali juda ham ko'p nimalar. Bizani O'zbekistonda hali rivojlanmagan, lekin chet eldagi ijtimoiy tarmoqlardan eshitib, o'qib ko'rsangiz, juda katta pullar tikib, pullar bilan o'ynaladigan o'yinlar bor. Murojaat qilib keldi, joniga qasd qilmoqchi bo'lib keldi. Bu bola bilan gaplashsak, ayni internet orqali qimor o'ynagan ekan. Mana shunaqa o'yinlar bor. Qimor o'ynab, mana shu qimorda yutqizib qo'yib, tushkunlikka tushib, endi joniga qasd qilmoqchi bo'lib, bir necha yil harakat qilgan, ko'rib qolishgandan keyin borib bir domlaga o'qitgan deganda kelib, nima sababi desam, shunaqa internet shu darajada meni mas qilib qo'ydiki, hozir xohlasam, xohlamasam tortayapti deydi. Pulim bo'lmasa-da shu tomonga tortayapti. Avvalida yutgan, sekin haligi baliqqa don tashab chaqirib olgandek, sekin shu bolani qimor o'yinga o'rgatib qo'ygan. Oqibat tushkunlikka tushib, joniga qasd qilmoqchi bo'lgan. 2-3 marta harakat qilgan, lekin o'lmay qolgan. Shuning uchun bolalarimiz haqiqatda bugungi kundagi internetdagi hamma narsa jozibador. Boshida jozibador qilib ko'rsatadi. Keyin uni bir kirib olgandan keyin tamom shu bilan. Nafaqat bugun o'sha haqiqatda ko'cha-ko'yda qarasak, hamma mana hozir lavhani avvalida ko'rdik-ku. O'zini jonajon farzandini unutib qo'yapti. Xuddi shunga o'xshagan bir misol bo'lib o'tgan bu bo'lgan voqea internetdagi tahdidlar degan kitobda ham yozilgan bu. Bir qiz xuddi shunaqangi juda mukkasidan internetga berilib, hayotini unutib qo'ygan. Keyinchalik buni tuzatishi, to'g'ri yo'lga o'tgandan keyin umuman qo'liga internet, telefon olmaydigan bo'lib turmushga chiqqan. Turmushga chiqib 5 yil mobaynida farzandsizlik bularni qiynagan. Alloh taolo ularga farzand bergan. Farzandi 5 yoshga kirgan paytda, demak, orada 10 yil internetdan foydalanmagan. 5 yoshli farzandi voyaga yetgan paytda, 5 yoshli bo'lgan paytida qo'liga telefon tushib qoladi. Internetga qiziqib, yana o'sha eski do'stlar bilan tanishib, bir-bir bilan muloqotga kirishib, bolasini unutib qo'yadi. Bolasi o'zining hovlisidagi o'sha basseniga tushib olamdan o'tadi. Keyin esiga kelib qoladi. Qarang, 5 yil kutilingan, yana 5 yoshlik jajigina farzandidan bir internet orqali, internetdagi do'stlari orqali
olamdan o'tishga sababchi bo'lyapti. Shuning uchun biz juda jiddiy qarashligimiz kerak bunga. Bu yil nimagadir ko'p e'tibor berdim. Mana shu yozgi kanikul paytida bolalar derazamizdan tegidi, hech mahallamizda, endi mahallada turamiz, yosh bolalar juda ham ko'p. Bu yil e'tibor berdim, nimagadir tinch. Nimaga bular kanikul bo'lsa, hamma bolalar o'ynardi, ko'chalar to'polon bo'lardi. Derazadan qarasam, hammasi qator aroqni chetiga chizilib olib, telefon internetda o'tirishibdi. Bizanikida Wi-Fi bor, o'sha derazadan tegida o'tirishar ekan-da. Kattasi ham, masalan, 16-17 yosh bola ham, kichkina haligi 6-7 yosh bola ham hammasi bir-biri bilan gaplashib o'yin o'ynayaptimi, yo bir narsani ko'rishyaptimi, hammasi bir qator o'tiribdi. Keyin internetni o'chirib qo'yganda bo'g'limga yetdim. Bunaqa yopib qo'yib, ani kodli qilib qo'ygan. Yo, unisi ham mayli, shuni ota-onalar bolam ko'chaga o'ynagani chiqib ketdi deyapti. Lekin domlarning tagida ham mana shu narsa ko'p e'tibor, bolalar jim o'tiradi. Kafelarga borsangiz ham, mana o'rtoqlar o'zi o'tirgan bo'lsa, hammasi bir-biri bilan gaplashish yo'q-da, hammasi o'zining anonisini o'ynab telefonida ko'zi ushatdi. Tufayli ota-ona har doim chegara qo'yish kerak. Agarda oilada shu bolaga chegara bo'lsa, menimcha muloqot, bola bilan ko'proq muloqot qilib, ularni chalg'itish kerak. Albatta, bolalarga ko'proq muloqot. Iroda xonim, qo'shimcha qilmoqchimisiz? Marhamat. Hozirgi etilgan qaramlik bu o'zi umuman internet qaramlik 3 ta bosqichda amalga oshiriladi. Oxirgisi, demak, internetda mayya. Hozir bunga to'xtalamiz. Birinchi qaramlik, birinchi etapi shundan iboratki, inson internet haqidagi ma'lumotlarni o'rganadi. Kirdi, o'tirdi, bir soatda nari berisida ma'lumotlarni oldi, chiqib ketdi. Keyingi safar yana kirdi, o'tirdi, o'rganish mobaynida unga shu saytlardagi reklamalar ko'ziga yaqqol ko'rinib, chiroyli ko'rinib, jimjimador deymiz-ku. Mana shunaqangi reklamalarga kirish orqali, ya'ni bitta oynadan boshqa oynalarga o'tish orqali o'tirish muddati vaqti cho'zilib boraveradi. Va ota-onasi hali yoshsan bolam, hozir senga mumkin emas degan ayrim ma'lumotlar internetda yaqqol rasmlari bilan, foto faktlari bilan ko'rsatib turilgandan keyin o'smirning yoshiga doir psixikasida rivojlanish, o'zini ko'rsatish, o'sish, fiziologik o'zgarishlar natijasida mana shu ma'lumotlarga bo'lgan ehtiyojning kuchliligi tufayli ko'proq o'tirib qoladi. Va 3-chi etap bu internetdan bosh ko'tara olmaydi va boyiga o'zingiz ta'kidlagandek nafas ham ololmaydigan darajaga yetib qoladi. Bu internetda maniya. Maniya so'zi jalb qilish ma'nosini bildiradi. Bu alkogolizm yoki narkomaniyadan katta farq qilmaydi. O'sha darajada. Bu psixikadagi demak, internetda maniya bu meditsina kriteriyalaridan tashqari psixikani o'zini buzilishidagi juda katta bir jarayon hisoblanadi. Psixikani buzilishi bo'lgandan keyin bu o'z-o'zidan yordamga muhtoj degani, psixolog va psixiatrlarning yordamiga muhtoj bo'lib qoladi. Rahmat, mana tomoshabinlarimizdan yana qo'ng'iroqlar bo'libdi. Buxorolik tomoshabinimiz ma'lum darajada cheklash kerak internetni deyapti. Bo'stonliqdan internet yoshlarga kerak emas deb o'ylayman yoki cheklashsin degan o'zlarining fikrlarini bolalarga internet haqida to'g'ri yo'llanma berilsa yaxshi bo'lardi, albatta yaxshi bo'lardi. Jasur aka sizga savol bo'libdi. Dini kanallar bor Telegramda, shular nazoratdami? Qaysi kanallar rasmiy, qaysi norasmiy? Ehtiyot bo'lish choralari qanday? Juda yaxshi savol bo'libdi. Haqiqatda bugun Telegramda juda ham ko'p gruppalar ko'p. Aha. Bular hozirgi kunda hammasi nazorat qilinyapti. Ming afsuslar bo'lsinki, lekin bugungi kunda mana shu jimjimador hali aytgan so'zlarimizdek, masalan, Muslim.uz O'zbekiston musulmonlar idorasini alohida veb-sayti. Muslim.uz. Muslim.uz. Mana shu Muslim.uz da Telegram bor, Facebook'da tarmoqi bor, yoki bugungi kunda Islom.uz. Deyarli yurtimizdagi ko'p masjidlarni saytlar bor. Masjid nomlari bilan, masalan, shaxsan bizda o'zimizni masjidimizni ham Islomota.uz, Telegramda ham yoki bo'lmasa o'sha Facebookda ham saytda saytlarimiz bor, Facebookda alohida tarmoqlarimiz va Telegramda ham tarmoqlarimiz, gruppalarimiz bor. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda o'sha chet elda turib vatanfurushlar bor. Aha. Dinimizni kerak bo'lsa o'sha qora qilib ko'rsatadigan haligi jimjimador so'zlar bilan o'zlariga gruppasini ko'paytiradigan tahdidli gruppalar bor.
Ko'pchilik yoshlarimiz bugun yaqinda ham aniqlandi. Shunaqangi katta bir guruhi aniqlandi. Yoshlar, bir o'spirin yosh yigit ochgan. Bular bilmasdan o'sha guruhdagi ba'zi taqiqlangan audio videolarni tarqatyapti. Shuning uchun eng to'g'risi bugun hattoki o'sha vazirlar mahkamasi huzurida din ishlar bo'yicha qo'mitani alohida religioz uz sayti bor. Bu orqali yoki bo'lmasa muslim uz orqali ham bizda doimiy o'sha Telegramda O'zbekistondagi qaysi saytlardan yoki qaysi Telegramdagi guruhlarga kirish mumkin. Barcha imom xatiblar tomonidan ochilgan guruhlarga ishora tariqasida silkalar bor. Marhamat, masalan, Muslim uz eng to'g'risi shundan o'ziga kerakli bo'lgan saytlarni olishligi mumkin, o'ziga kerakli bo'lgan guruhlarga a'zo bo'lishligi mumkin. Ammo boshqa bulardan boshqa kimni nomidan bo'lishdan qat'i nazar ehtiyot bo'lishlik kerak. Bu jinoiy javobgarlikka tortiladi, ma'muriy javobgarlikka tortiladi axir-oqibat. Shuning uchun bugungi kunda o'sha O'zbekiston musulmonlar idorasi tizimidagi o'sha Muslim uz Telegramdagi guruhlarga a'zo bo'lsa, ana undan keyin bemalol o'shanda har vaqti-vaqtda o'zi e'lon berib boriladi. O'zbekiston musulmonlar idorasi tizimidagi foydalansa bo'ladigan guruhlar deb tashlab turiladi. Haqiqatan ham shunga a'zo bo'lsa, boshqa hech narsaga o'zi hojat ham qolmaydi. Har qanday savoliga ba'zida ota-onalar telefon orqali ko'rsatib qoladi. Mana buni ko'ringchi deb qarasak, vaqtida bilib qolib o'chirtiryapmiz. Saytda o'sha guruhlardan chiqartiryapmiz. Lekin bilmaganlarimiz qancha? Lekin shuni bilishsinki, bugun xalqimiz hamma guruhdagi bugungi o'sha guruhlar nazoratda. Nazorat qilinyapti. Shuning uchun albatta o'zingizni o'sha yashash hududingiz atrofidagi masjid imom xatiblar yoki o'sha Islom akademiyasi mana buni qoshidagi qancha-qancha ulamolar bor. Bemalol kelib ularda ko'rsatib, qaysi saytdan foydalansak bo'ladi, bo'lmaydi ko'rsatib olsalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat. Men endi navbatdagi lavhaga o'tishdan oldin yana tomoshabinlarimizdan takliflar kelibdi. Internetga bekorchilar kiradi, onalar ko'proq nazoratga olishlari kerak, e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Endi juda ham bekorchilar emas hammasi. 81 yoshli buyjondan taklif tushibdi. Yoshlar tarbiyasida birinchi maktab oila. Oilada yaxshi va nazoratli e'tibor bo'lishi kerak. Ona homiringiz uzoq bo'lsin. Internetdan foydalanishni cheklash emas, to'g'ri foydalanishni o'rgatish kerak. To'ppa-to'g'ri shahvoniy videolarni yuklab olishni oldini olish kerak, bloklash kerak. Agar hech kimda qo'shimcha bo'lmasa, marhamat. Gap maktab yoshidagi bolalar internetdan foydalanishi va uni cheklash masalasiga ketar ekan, bu bo'yicha chet davlatlar juda ham ko'p ishlar olib borgan, xususan Kanadada bir qator so'rovnomalar o'tkazilgan. Shunga ko'ra 99% maktab yoshidagi bolalar ota-onamiz internetni bizchalik bilmaydi deb o'ylashadi va ota-ona cheklovi degan birinchi ajarish uchun emas, balki o'zlarini bir gaplashish yoki boshqa narsa qiziqishlari uchun kiradi deb aytilgan. Ko'ngil xushligi uchun. To'ldirish uchun. Endi bu yerda yosh cheklovi haqida gapiriladigan bo'lsa, mutaxassislarning fikricha, o'smir yoshiga yetgunicha, deylik 15 yoshga yetgunicha 1 soat ruxsat berish kerak xolos deyiladi ota-ona farzandini internetdan yoki kompyuterdan foydalanishiga. Keyin o'smir yoshiga yetganda 3 soatgacha ruxsat etiladi. Undan keyin bu narsa unga ko'nikma bo'lib qoladi. Biz faqatgina internetga qaram bo'lmagan odamlar deb agar 6 soatdan ko'p o'tirsa kuniga, u faqat internet bilan ishlashga majbur bo'lgan ish joyida internet bilan ishlaydigan odamlar 6 soatdan ko'p o'tirsa, uni internetga qaram emas deb baholaymiz. Agar bevosita internet bilan ishlamasa, boshqa faoliyat bilan shug'ullansa va 6 soatdan ko'p o'tirsa yoki 6 soatga yetib borsa, bu internetga qaram deb qaralishi mumkin bo'ladi nazariga ko'ra. Shunga ko'ra endi bir tajribani aytaman. Rossiyada bir tajriba o'tkazilgan. Ijtimoiy tarmoqlar bilasizlar juda kuchli bo'lib ketdi oxirgi vaqtda. Aynan yosh bolalarning joniga suiqasd qilish yoki yosh bolalarning diqqatini tortishga intilishga narsalar ko'payib ketdi. Bir tajriba o'tkazishgan universitetdagi talabalar tomonidan ijtimoiy tarmoqda bir yosh 12 yoshli bola bilan muloqot olib borishgan va sani oldinga borib san bilan gaplashim xohlaysanmi degan 2-3 kun suhbatlashgan. 2-3 kun suhbatlashgandan keyin u xohlayman degan. Ota-onang qachon bo'lmagan paytini ayt degan. Shunda onam shu payt onam doim uyimda o'tiradi, mana anaqamga qaraydi, lekin mani vaqti 2 soat davomida uyda bo'lmaydi, shunga kelsangiz bo'ladi degan. Hali begona odam, ko'rmagan odam. Va keyin onasi uyga kirib kelgan paytda borgan ikkita talaba atayin o'tirishgan va onasi kirib kelgandan keyin
Bunga aytishganki, bizni bolangiz taklif qildi, shunaqa bolangizni internetdan foydalanishini kuzatmaysizmi degan bir anaqa bo'lgan, bu bir tanbehga o'xshash eksperiment o'tkazilgan va shunda onasi dovdirab bolasini bunaqa berilib ketgan, o'zi sezmagan holini. Agar shular yaxshi niyatli emas, buzuq niyatli odamlar bo'lganda buni oqibati ancha ayanchli bo'lishi ham mumkin-da. Men yana e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, navbatdagi lavhani birgalikda ko'rib, keyin suhbatni davom ettirsak. Marhamat. Yer yuzidagi qariyb 70% aholi biror bir ijtimoiy saytda faol. Ma'lumotlarning guvohlik berishicha, dunyo yoshlarining 96% shu vosita yordamida o'zaro muloqotga kirishadi. Shunaqa o'rtoqlarim bor, o'yinlarga berilib, atrofdakilar e'tiborsiz bo'lib qolgan. Nimani belgisi? Haddan ziyod bir-birini yomonlab yozishlar. Bekorchilikdan bo'lsa kerak, birinchi. Bo'sh vaqt ko'pligidan mana shunaqa narsalar bilan shug'ullanib keldim. Serialni yomonlashdi. Barbaraki hamma yomonlayapti 2 kundan beri. Hammani o'zini fikr olish kerak, ichida bilsin. Siz internetga yaxshi narsa joylashtirsangiz ham, uni yomon tarafini etishadi. Bilmayman, odamlar shunchalik yomon bo'lib ketishganmi yoki nimadandir allamzadami? Shunaqa yomon fikrlarni ko'p etishadi. O'ylashmaydiki, balki uni hayotiga yomon ta'sir qilarman. Masalan, bitta og'anim bor, kuni bo'yi 24 soat bo'lsa, 23 soatida telefon bilan band. Bu narsadan faqat narkotikka o'xshaydi. Hamma narsa o'ziga jamlaydi. O'rtoqlar bilan gaplashmaydi. Yo'q, o'rtoqlar bilan gaplashadi kamdan-kam. Faqat o'shani ichiga kirib ketadi. Bu xarakteriga ta'sir ham qilganmi? Xarakteriga ta'sir qilgan. Qanaqa bo'lib qolgan? O'zgarib qolgan ancha, faqat shu nima desa bo'ladi. O'zini o'ylamaydi-da, miyasi ham qotib qolgan. Mutaxassislarning fikricha, internetga mukkasidan ketish ruhiy tushkunlikni 3 baravar kuchaytiradi, depressiyaga tushish xavfini esa orttiradi. Qanaqadir urush janjallar, kimidir hayotini muhokama qilishgan, yana kimlardir yomon taramlarga foydalanadi, samasutlar, mana shunaqa narsalar odamni madaniyatiga juda qattiq ta'sir qiladi. Nastroyini ham buzadi. Ertalabdan hayron qolgan taraflarni postga kiradigan bo'lsa, ayollar bilan erkaklar gap talashayotgan bo'ladi. Ayollardan ko'p gapiradi. Ayollardan qaraganda ko'proq gapirib, ko'proq g'ibat qilishadi. Shu narsalar yoqmaydi menga. Qanaqadir erkak kishi bitta so'zli bo'lish kerak, kam gap bo'lish kerak deyishadi-ku o'zi. Men o'ylashimcha, internetni bozorga qiyoslayman. Bozorga odam nima uchun boradi? O'zini ehtiyojini qondirishga. Internetda ham xuddi shunaqa o'ziga kerakli bo'lgan narsalarni olsin, chiqib ketsin bo'ldi. O'sha ig'volarni kim qiladi? Ism sharfi yozilmaydi, u anonim bo'ladi-yu hammasi. Shunaqa psixologik, balkim bir xil psixik kasallar bor. Ular ham qilishi mumkin, masalan, kimgadir yomonlik qilishi mumkin. Shunaqa odamlar ham bor. Bir xilda mana ichi qora odamlar bor. Internet u mamnaqa har xil ig'vo qilishlar uchun emas menimcha-da. Chunki juda ham ko'p odam u bilan foydalanadi. Yolg'on xabarlarning ko'pligi, etika normalarining qo'pol buzilishi, xakerlik xurujlari, nojo'ya targ'ibotlar har bir foydalanuvchi ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi tayin. Haqli savol tug'iladi. O'zbekistonda internet qaramlik kasallik sifatida qaralyaptimi? Undan qutulish yo'llari bormi? Rahmat. Shahnoz aka, mana yuqorida ham bir internet tufayli bir oilani buzilib ketganini men misol qilib gapirdim. Hozir lavhada ham shu masala ko'tarilgan ekan. Internetga tobe bo'lib qolgan odamni undan qutqarib olish yo'llari qanday degan savol o'rtaga tushyapti. Marhamat. Murojaat qilayotgan ko'p oilalarni agarda hattoki jismoniy salomatligini o'rganib chiqayotganimizda ularni oldida turgan muammosi befarzandlik bo'ladi. Aytaylik, bu befarzandlikdan bitta muammo bo'lib turgan joydan yo'lini internetda yechimini topishga harakat qiladi o'sha oila. Boshqa tarafdan o'sha kimdandir ham muloqotli qilish boshlaydi, chunki bir-biriga nisbatan umidi, ishonchi yo'qola boshlaydi. Lekin internet o'sha joyda borligi bir-biriga hozirgi paytda o'zini muammosi bo'lib turgan joyda muammoni undan ham kuchaytiradi. Aytaylik, mana 3 davlat uje internetni bir o'zini milliy muammosi deb chiqazdi. Bu Tayvan,
Китай ва Жанубий Корея национальный масштабдаги муамо деп чыгарды. Лекин интернетте пайдасы бар жойда зарарны ам гапырып отканда улар асосан ошо өсмүрүн балларны ривожланыш жараянда нейрогипофиз деген нарса болады. Ошо нейронлар ва гипофиз баш мияны тогру фаалияты организмны өсүш ривожланыш жараянда гормонны тогру шакылландырады. У гормонлар улгайыш жараянда өсүш жараянда бойы, вазны ва өзүнө ошо тогру jinsiy apparatlarni rivojlanishiga ham yordam beradi. Aynan buni yuqorida aytib o'tgan muammolar oilada 5 yil davomida hattoki befarzandlik bo'lgan. O'sha qizimizni yillar davomida soatlab internetda o'tirganlar bosh miyani toliqtirib, gipofizi oldi zonasi aynan bosh miya orqali gormonlar dirijori bo'ladi. Qizimiz yoki o'smirim bola o'zi o'smaydi, vazni to'lishi boshlaydi, yog' to'qimalari ko'payib ketadi. Shuni sifatidan gormonal o'zgarishlar hattoki bolani jismoniy to'li to'kis rivojlanishiga ta'sir qiladi. Shu tufayli hattoki buni o'tirib pozasini ham o'rganib chiqsak, o'sha internetda qaysi pozada o'tiribdi, soatlar o'tiribdi. Bir soat emas, 5 soat kerak bo'lganda 5 soat deyilvat. A uni o'sha umurtqa pog'onasini rivojlanishdi, o'zini o'sishi va jismoniy faoliyat rivojlanishida o'zini katta nojo'ya ta'sirlari mavjud. Marhamat. Internetga, demak, internetga ma'ni yoki internetga qaramlikni davolash deymiz. Albatta, internet qaramlik hali kasallik deb tan olingani yo'q, lekin bular aytilganidek, sog'likka, jismoniy sog'likka va psixologiyaga ta'siri bor. Buni bir qancha tavsiyalar berilgan, bundan qutulish yo'llari. Birinchisi oila vi terapiya deyiladi, ya'ni oila a'zolari bilan vaqtni ko'proq ajratish. Yaqinda bir kulgili bir latif o'qib qoldim. Uyimizda chiroq o'chib qoldi. Va oilam bilan 2 soat o'tirishga majbur bo'ldim. Akam uylanibdi, opam turmushga chiqibdi, ukam maktabni bitiribdi, ota-onam ancha qarishibdi. Negadir bum yo'qlar degan fikr bor. Bu o'sha internetga qaram odamni bir fikrday qilib ko'rsatilgan. Endi oila terapiyasida, demak, ota-onalar shu farzandlarini hech bo'lmasa ovqat paytida yoki ovqatdan oldingi paytda o'zini qanday tutishi va muomala madaniyatiga e'tibor berishlar kerak bo'ladi. Ikkinchisi san'at terapiyasi deb aytilyapti. Bunga bolalarni yoki yoshlarni san'at bilan mashg'ul qilish yoki san'at bor ko'rgazmalarga olib borish bo'lishi mumkin. Birorta maqbaralarga yoki tarixiy joylarga olib borib, bir aylantirish orqali bularni chalg'itish mumkin bu narsadan. Uchinchisi tabiat terapiyasi deymiz, tabiatga chiqish. Bu narsa AQShda mana shunaqa internetga qaram bo'lib qolgan ota-onalari e'tiroz bildiravergandan keyin tavsiya qilishganki, shunaqa sanatoriyalar, ya'ni tabiat ichidagi sanatoriyalarga bolasini bir hafta olib borish va texnikadan uzoqlashtirish maqsad qilingan. Va oxirgisi texnologik terapiya deyiladi, bolani bevosita texnikadan uzoqlashtirishga intilish. Lekin bu sal qiyinroq masala. Mana shu bir qancha terapiyalarni tavsiya qilishadi internetda. O'zi Jasur aka, buni hech bir murakkab tomoni yo'qda. Biz agar shu ildizlarimizga, oilaviy qadriyatlarimizga qaytsak, qanaqa edi? Mana ota kelmaguncha dasturxonga o'tirilmaydi yoki oilaning hamma a'zolari yig'ilmaguncha dasturxonga o'tirilmaydi. Oddiygina narsalar. Shu narsalarni boy berib qo'ydikki, o'rnini bular to'ldiryapti-da. Shu agar oddiy qadriyatlarimizni sal qattiqroq ushlasak oilada, hech qanaqa bunaqa terapiyalarga ham hojat qolmaydi nazarimda. Boshqasiga ham hojat qolmaydi. Shu ulug'larimiz aytgan ekanda, ota-ona farzandini baxtini, saodatini, rohatini ko'rishlikni xohlasa, to'rtta narsaga rioya qilsin debdilar. Birinchisi, farzandini e'tiqodiy ta'lim tarbiyasiga mashg'ul bo'lsin. Ya'ni e'tiqod ilmini o'rgatsin degani, o'sha Alloh taoloni tanib qo'ysin, halol harom, gunoh savob, ko'pi e'tiqod o'rganish maqsadida ham internetga kiryapti-da. Adashib ketib qolyapti. Ikkinchisi, ota-ona farzandiga odob ilmini o'rgatib qo'ysin debdilar. Buyuk vatandoshimiz Imom al-Buxoriyning Adabul Mufrad degan kitoblari bor. Bizni o'zimizni o'zbek tilida tarjima qilingan. Qani mana shu odob Adabul Mufradni o'qib chiqishsa, unda o'tirish, gaplashish, o'sha siz aytgan dasturxon atrofidagi odob axloq, kiyinish, o'zidan kattalarga bo'lgan salomlashish, telefon tutishlikgacha bo'lgan barcha madaniyatni o'sha qiyoslab keltirilgan hadislar bor. Odoblar durdonasi. Qarang, mana shu odobni o'rgatib qo'ysin ota-ona deyaptilar. Birinchi o'zi ota-onada odob bo'lish kerak. Hali aytganimizdek. Ana undan keyin jismonan sog'lom qilib qo'ysin bolasini deyapti. Bu mana hozir soha vakillarini aytishicha, mana qarang, qaysi darajada salomatlikka zarar, umriga zarar, rizqiga ham, hatto mol dunyosi. Mana suhbatimiz oxirida bir hadis sharif bor, Imom Termiziydan rivoyat qilingan. Uni ham gapirib beraman. Keyingisi dedilar, ota-ona farzandini
kasb, ya'ni ilm o'rgatsin. Bu degani ilm diniy bo'lsin, dunyoviy bo'lsin, ilm unga qo'shib kasb hunar deyilgan ekan. Kasb hunar. Mana shu narsalarni ota-ona o'rgatib qo'ysa, biz o'ylaymizki, bu internetni ham yaqiniga borib o'tirmaydi keyin bola. Kutubxonaga boradi. Rahmat, davom etamiz. Ustozlar oldiga boradi. Rahmat, Mohiraxon, Azizjon. O'zbekistonlik foydalanuvchilar orasida qaysi saytlar eng ommabop? Masalan, o'zim internet foydalanuvchi sifatida aytishim mumkin. Hozir ko'pchilik, masalan, hamma desak ham bo'ladi, internetdan hamma yangiliklarni olamiz. Chunki gazeta umuman o'qilayotgani yo'q, tan olishimiz kerak. Kamayib ketdi. Axborot yoki mana yangiliklar to o'zini vaqtiga kelib o'sha yangilik berilguncha internetda sanoqli 15-20 minut o'sha yangilikni qo'yishyapti, o'qib olamiz. Men o'sha aytmoqchi bo'lganim, ba'zan shunaqangi yangiliklar etilyapti, bo'lgan voqea hodisalardan sog'lom odamlar ham fikrlarimizni anaqa tushkunlikka tushib qoladigan darajada bo'lyapti. Yoshlarni o'sha samasut bo'lgani, masalan, bozorlarda qizchalarni yoki katta yoshli onaxonlarni o'sha qanaqadir tushunarsiz voqealar sifatida kollejda o'qiydigan qizlarni o'zaro samasut bir-birini urgani juda ham yomon ta'sir qilyapti. Yoki yana bitta boshqa hodisalar xabarlar chiqadi, ona ikkita farzandini suvga tashabdi yoki o'zi pichoq tiqibdi, o'zi tirik qopdi, bolalari o'tib qopdi. Shu narsalar menimcha kamroq qo'yilsa, mening fikrimda bu. Ommaga negativ fikr yaxshilikdan ko'ra yomonlik ko'proq singadi odamzodga. Marhamat. Menimcha O'zbekistonda eng mashhur ijtimoiy tarmoqlar bu Facebook bilan Instagram. Instagramda ko'proq yoshlar o'tirsa, yoshlar nimaga Instagram tanlashgan? Chunki u yerda sahnalashtirilgan foto va video materiallarni joylab, o'zini bir piar qilib, bir mashhurlikka erishishaman deb, shuning uchun ko'proq shu saytda faol bo'lishadi. Endi Facebookga kirgan odam, menimcha bir bizning yoshdagi, o'rta yoshdagi odamlar ko'proq bo'lsa kerak. O'tga kirib, har xil xabarlar o'qib, izohlar qoldirishadi. Shu izohlar qoldirganda o'zining fikrini yozish bilan bir qatorda birovlarni ham fikrini bir hurmat qilishni o'rganishimiz kerakmi deb o'ylayman. Shu birovning fikrini hurmat qilmaslik oqibatida agressiya kelib chiqyapti. Bu agressiya keyin internetdan real hayotga ko'chib, o'sha hammaga tarqab ketyapti. Mana siz internet saytga rahbarlik qilasiz, yuqorida bir fikr aytildi. Shu ijtimoiy xavfli bo'lgan juda ko'p saytlar shunaqangi bir go'zal bezatilganki, odamni beixtiyor o'ziga jalb qilib qo'yadi. Shu qanday kirib ketganingizni ham ba'zan bilmay qolasiz, o'zi boshqa maqsad, boshqa ma'lumot izlayotgan bo'lasiz, keyin yoqqa kirib ketib qolishingiz mumkin. Men so'ramoqchi bo'layotganim, ba'zi bir davlat tashkilotlarining saytlariga kirsangiz, endi anchayin bir o'sha dizayn tarafidan, boshqa taraflardan ular bilan raqobat qila olmaydi. Uchun ochilgan. Rasmiyatchilik ochilgan. Hattoki o'sha foydalanuvchilar sonini ko'rsangiz ham 1000 taga ham bormaydi. Nima sababdan bu raqobatni yutqizib qo'yyapmiz? Nima, bizda dasturchilar yetishmaydimi? Yoshlar mutaxassislar yetishmaydimi yoki dasturchilar menimcha yetishsa kerak? Unda nima sababi? Davlat saytlarida moddiy tomondan manfaat bo'lmaganligi uchun ko'proq shundan deb o'ylayman. Mana xususiy saytlar u moddiy tomondan baquvvat bo'lgani uchun va moddiy foyda ko'rilganligi uchun ko'proq shu anaqani e'tiborni dizaynga qaratishadi. Usti yaltiroq, ichi qaltiroq degandi gap. Reklama tushadi. Reklamaga. Irodaxon, ma'lumotlarga qaraganda qidiruvga berilayotgan saytlarni, endi uzr, 25% o'sha behayo saytlarga to'g'ri kelar ekan. Eng achinarlisi o'sha ularga kirayotganlarning katta qismi 12-17 yoshli bolalar, o'smirlar. Endi nazorat degan so'z bolalar uchun eng yoqimsiz so'zlardan biri, lekin mana bunday holatlarda Yevropada qanday bilmadimu, sharqda nazorat albatta kerak. Juda ham to'g'ri. Yuqoridagi fikrlardan kelib chiqib shuni aytish kerakki, bizda oilaviy stereotiplarni hurmat qilishni yoshlarga o'rgatishni boshlasak, mana shu o'smir yoshida ota-onalar bilish kerak bolasida qanaqa o'zgarishlar paydo bo'ladi. Qanaqa fiziologik, qanaqa ruhiy o'zgarishlar paydo bo'ladi. Hamma narsaga qiziqadi, hamma narsani bilish kerak. Yildan yilga 12 yoshda hamma narsani bilishni istasa, 15 yoshga kelib hamma narsani bilaman deyishni boshlaydi.
17 yoshga kelib o'rgataman deydigan darajaga yetib kelamiz-da. Shu bolalarimiz shunaqa. Siz bilmaysiz, siz qop ketgansiz deydi ota-onasiga qarab. Bu dadasiga qarab siz tushunmaysiz deydi. Uyalmasdan shu narsalarga. Stereotiplarni hurmat qilishni o'rgatish bu bolalik, kichkinaligidan, ertaklardan boshlanish kerak. Endi behayo saytlarga kirish bu o'zimman internet qaramlikini ko'rinishlaridan bittasi bu demak, mana shu kiber shahvat paraslik deb oladigan bo'lsak, bu ham psixikadagi ruhiy jinsiy buzilishlardan biri hisoblanadi. Hozir joizmi, joiz emasmi aytish, lekin shu narsani aytib o'tamanki, ruhiy jinsiy sohadagi buzilishlar demak, to'g'ri jinsiy rivojlanayotgan, rivojlanib kelayotgan o'smirni hayotida jinsiy munosabatlarga nisbatan tushunchalarning, ma'lumotlarning noto'g'ri kelishi natijasida, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri tabiiy jinsiy munosabatlardan ko'ra g'ayritabiiy munosabatlar ham borligi va ular nima deydi, yorqinroq ko'rinishga egaligi, qiziqtira olishi, bu boshqa bir taassurotni, eyforiyani berishi mumkin degan bir tushuncha, noto'g'ri tushunchalarni singib borishi bilan ham bog'liq. Ommaviy axborot vositalarini tartibga solinishi juda ham katta global muassasalardan bittasi. Negaki biz o'zimiz bilmagan holda mana 25-kadrla deb qolamiz-ku, boshqa narsani ko'rsatib turib, masalan, biror bir ko'rsatuv tarkibida o'sha insonni ong ostiga joylashish kerak bo'ladigan, joylashtirish kerak bo'ladigan, demak, shunaqangi bir ma'lumotlar beradi. Doli sekundlarda shunaqangi bir ma'lumotlar beradi. U insonni qondirilmagan ehtiyojlari uchun kerakli ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, ong ostiga joylashadi va yillar o'tib, bu narsa tashqariga chiqishga intiladi. Demak, o'smirlarni shu o'smirlik davrida hali to'laqonli ma'lumotga ega bo'lmasdan turib, yorqin ma'lumotlarga, siz tushundingiz-a yorqin ma'lumotlar nimaligini? Yorqin ma'lumotlarga ega bo'lishi shu narsani amalda joriy qilishda, o'zida joriy qilishida bir istak xohishlarni yuzaga keltiradi. Rahmat. Tomoshabinlarimizdan yana fikrlar berilyapti. Farg'onadan, maktabda telefonni taqiqlash kerak, darsga olib kirmasin. Men ham shu fikr tarafdoriman. Internetni tozalovchi xizmat tashkil etilsa yaxshi bo'lardi. Juda ham yaxshi bo'lardi. Toshkentdan bir tomoshabinimiz so'rayapti. Ishtirokchilarga savol. Bir kunda o'zlaringiz internetda qancha o'tirasiz? Aniq javob bering. Qancha o'tirasiz? Marhamat, qisqa-qisqa. Birovsiz. Qancha o'tirasiz internetda bir kunda? Ja qisqa aytmay, sal tushuntirib o'ting. Men magistratura tamomlaganman. Hozir doktorlik dissertatsiya asosida ilmiy ish qilyapman, lekin men baribir ko'proq kitob o'qiyman. Internetdan men faqatgina ma'lumot olish uchun uni e'tibor bera olmayman vaqtini. Ko'pincha balki 1 soat, balki 2 soat, lekin kerakli ma'lumotnigina olishga harakat qilaman. Tushunarli, Shahnoz. Siz qancha o'tirasiz internetda? Men shunaqa internetda o'tirgim keladi, rostini aytsam, lekin vaqtim chegaralanganligi tufayli bo'ladi shunaqa. Bir bemorimni orasidan ikkinchi bemor kirvogunigacha 3 sekundga kirib o'sha o'zimni yaqinlarim yoki o'zimga bir qadrdonlarimni, aytaylik, Amerikada akalarim yashaydi, yana qaysidir davlatda do'stlarim bor. Qanaqadir qiziq voqea bo'ladi, aytaylik, qiziq konferensiya, shuni ko'rgim keladi, lekin vaqtim bo'lmaganligi uchun maksimal 30 minut o'tirsam kerak. Lekin men ham hammaga o'xshab internetda undan ham ko'proq vaqt ishlatish xohlayman. Shu tufayli aytvoman, agarda bizni bolalarimizni yoki o'zimizni band qila olsak, bu internet tobiylik bizga yaqinlashmaydi hattoki va biz ish faoliyatimizda muvaffaqiyatli bo'lamiz, bolalarimiz muvaffaqiyatli bo'ladi. Yana bitta tavsiyam, agar mayli desanglar, bizi yonimizda mavjud bo'lgan katta ota-onalarimiz, buvijonlarimizdan alohida yashashga shoshilishimiz kerak emas. O'sha katta inson farzandingizni chegaralamaydi, lekin qilayotgan ishini loqal ko'rib turadi. Hey, ovqatingni yeyishga mana shuncha vaqtingni loqal ketqazib, internetdan uni chiqazib, oxirma-oxir unga bir ilm ta'lim berib, shu internet tobiylikdan saqlab qoladi. Rahmat Azizjon, mana savol tushyapti. O'g'lim ko'k kitga aralashib qolgan, hozir 11-bosqichda, 40-bosqichda esa o'zini o'z joniga qasd qilish xavfi bor. Biz nima qilaylik? Qanday maslahat berasiz mutaxassis sifatida? Ko'k kit o'zi umuman o'sha Rossiya davlatida ham, Qozog'iston, O'zbekiston davlatida hamma yoqda taqiqlangan va buni tashkillashtiruvchi o'sha o'zini katta kapitan o'yinchilari bor. Ular hammasi, uning ko'pchiligi ushlangan, qamoqqa olingan. Lekin hozir mashkuk kitni
qaysidir yangi bir turi chiqqan. Yangi turi chiqqan, shu hozir tezkorlik bilan tarqab boryapti. Endi ko'p kitni o'ynamaslikni menimcha eng yaxshi yo'li menimcha shu internetdan cheklash bo'lsa kerak. Shu farzandlarni internetdan cheklash bo'lsa. Tartalayapti. Boshqa men variant ko'rmayapman. Mohidaxon shunday savol tushyapti. Biz kitob deb Google'ga qidiruv bersak, bexayo reklamalar chiqib keladi. Shuni yo'q qilish imkoniyati bormi? Buni o'zi endi bir texnik taraflari bormi yoki shu asoschilar shunaqa qilib qo'yganmi buni? Filtr o'shani chegarasi. Spam degan o'zini o'sha men endi internet bo'yicha mutaxassis emasman, lekin shunaqa cheklovlar bor, programmalar bor. Shu programmani skachat qilib qo'yib qo'ysak, telefonga ham o'sha foydalanadigan kompyuterga shu reklamalarni cheklaydi. Rahmat. Azamjon, sizga savolim bor edi. Bir narsani ochiqdan olaylik. Mana shu telefonlarga chiqib ketdi, internetlarga chiqib ketdi degan shov-shuvli videolarni ko'rishga shu yurtdoshlarimiz qiziqishi juda katta. Endi nafaqat biz yurtimizda, butun dunyoda ham shunaqa. Lekin boshqa tarafdan o'sha telefonlarga chiqib ketgan shov-shuvli videolar ba'zi ommaviy axborot vositalari bajara olmayotgan ishni ham bajaryapti-da. Mana yaqinda esingizda bo'lsa kerak, o'sha ariqda turgan 6 kishini surati e'lon qilingandan keyin qo'llarida katta-katta toshlar bilan tizzasigacha ariqda turibdi. Juda katta lavozimdagi amaldor ishdan bo'shatilgan edi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu suratlarni biron bir ommaviy axborot vositasi o'zi yurak yutib mustaqil ravishda e'lon qila olarmidi? Internetda axborot tarqatish masalasi haqida gapirganda, internetda 3 xil qatlamni ko'rishimiz mumkin. Birinchisi rasmiy ro'yxatdan o'tgan ommaviy axborot vositalari. Ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni buni fuqarolik jurnalistikasi deb ataymiz va blog soha, blogerlik. Albatta, bu yerda hozirgi kunda ba'zi bir fuqarolarimiz o'zlari bilgan, qiziqqan yoki har xil vaziyatdagi odamlarning rasmlarini olib qo'yib, o'zini jurnalistman yoki men endi ma'lumot tarqatyapman degan bir narsa bilan yurishadi. To'g'ri, biz jurnalistlarga yoki talabalarga shunaqa o'rgatamizki, uchta nazariya bor bizda, bular shu suhbatlardan kelib chiqadigan bo'lsak, sadizm deyiladi, zo'ravonlikni targ'ib qilish, sensatsiya, shov-shuvni targ'ib qilish va keyin ishqiy va jinsiy mojarolarni targ'ib qilish. Mana shu narsa sariq matbuotni rivojlantiradigan narsa hisoblanadi va internetda aynan mana shu siz aytgan rasmlar ham mana shu sensatsiyaga intilish, shu orqali obro' orttirishga intilgan fuqarolarni qilgan ishlar hisoblanishadi. Endi bizda bitta narsa bor, so'z ekran yoki efir nutqi, efir madaniyati degan tushunchalarimiz bor bizda. Uni bir necha marta sinovdan, tekshiruvdan o'tkazmasdan turib, uni bermaslik kerak bo'ladi. Albatta, masalan, o'sha vaziyatda jurnalist yetib bormagan bo'lishi mumkin. Hozir siz aytgan vaziyatga jurnalist o'sha joyda bo'lmagan bo'lishi va o'sha yerda o'tirganlarni kimdir olgan o'sha suratni. Jurnalist yetib bormagan taqdirda ham agar shu haqidagi ma'lumotlar yetib kelganda, tahririyat va buni majbur, chunki adolatni qaror toptirish uchun ishlaydi jurnalistlar va jurnalistlar har doim hukumat va xalq o'rtasida ko'prik bo'lish kerak. Agar deylik, mana shunaqa vaziyatga borib qolgan taqdirda ham ularni A plus Z muvozanati degan bizda formulamiz bor. A tomon, ya'ni alfabetning birinchi harfi A tomon olsak, ya'ni bitta odam tanqid qilib kimdir ustidan yozdi tahririyatga, uni albatta undan borib intervyu olish kerak jurnalist, dardlarini eshitish kerak va keyin undan keyin Z tomon, ya'ni tanqid qilingan tomondan ham albatta intervyu olinish kerak. Chunki hech qachon tangani ikki tomoni bo'lgan edi. Biz mana shu narsadan ko'proq o'rgatamiz. Albatta, bu vaziyatda jurnalistlar borib qolganda olar edi o'sha narsani. Bu darajada masalan rasmni oshkora qilmagan taqdirda ham bu darajadagi fojiani oldi olinardi agar o'sha yerda jurnalist bo'lganda. Chunki biz shu narsalarni tavsiya qilamiz jurnalistlarga. Bahsli fikr. Marhamat, siz qo'shimchangiz bormi? Mana tomoshabinlarimizdan yana fikrlar bildirilyapti. Tungi internetni bepul yoki arzon qilib qo'yishlari to'g'rimi? Menimcha ham endi foydalanishga bog'liq, qaysi maqsadda. Yomon maqsadda foydalansa albatta noto'g'ri. Lekin yaxshi maqsadda foydalansa uni foydasi katta. Internet klublarini kamaytirib, sport zallarini ko'paytirish kerak. Yashang. Shu fikrga qo'shilamiz. Bu savol endi Irodaxonga, internetga qaramlikni qanday yo'q qilsa bo'ladi? Aniq javob bering, tajribangizdan kelib chiqib. Siz tajribangizda shunday holat bo'lganmi? Internetga qaram odam kelganu, siz uni bu qaramlikdan qutqarishga bir hissa qo'shgansiz. Albatta, patronaj qilish kerak, chunki bu sizni 10 ta seansingizni o'zida natijaga erishish juda ham qiyin. Patronaj qilinishi har doim ham sizga yana qayta ota-ona olib kelinmaydi-yu, olib kelmaydi-yu, lekin ota-onalarni o'ziga vazifa beriladiki, kuzatib yur, nazorat qilgin deb.
bo'lgan bitta qizimiz bo'lgan, 12 yoshli qizimiz juda ham bir bukkasidan ketib qolgan, internetga boshini ko'tarmay shu darajada o'zgarganki, birinchi dastavval men o'zim shu qizni kuzatib, ota-onasi bilan gaplashganimda hech boshini ko'tarmayapti telefondan. Qarab qo'ying, balki yigitchala paydo bo'lgandir deb o'zim aytganman, lekin men endi hazilomuz qilib aytdim xafa qilib qo'ymaslik uchun. Lekin o'sha ayol ona menga aytdiki, hamma internetda hozir, hammani qo'lida telefon. Men nima deyman? Yomon hadib gapiraveradigan bo'lsam, yomon ko'rinaman bolamga. Ertaga beti qotib ketadi hadib gapirsam. Degan gaplarni aytdi. Men oldimda shu qizcha onasiga tirsillab gap qaytardi. Ya'ni 12 yosh. 12 yosh. 12 yoshda har xil oilani bolalari individual yosh hisoblanadi. Bu shuning uchun hamma oilada har xil rivojlanadi 12 yoshda. Biroz vaqt o'tgandan keyin 6-7 oycha vaqt o'tgandan keyin shu ayol aytdiki, menga yoqmayapti uni xulqi, xulqida qanaqadir o'zgarishlar sezishni boshladim dedi. Men to'g'ridan-to'g'ri qiz bilan ishlashimdan oldin onasiga vazifa berdimki, kuzating. Nimalarni bilishingiz kerak? Birinchi navbatda kam muloqotga kirishadi bola. Chunki uning asosiy muloqoti tarmoq bilan iborat. Tarmoqdan iborat. Kam muloqotga kirishadi, kam gaplashadi, ters bo'lib qoladi, javob qaytarishni xohlamaydi, ko'p uf tortadigan bo'ladi. Nasihatni shundoq ham bola yomon ko'radi, lekin yana ham dag'allashib ketadi bu borada. Ovqat yeyishida o'zgarish bo'lishi mumkin, yoki juda ham ko'p ovqat, haligi bo'lar bo'lmasga ishni ochaveradigan, qozonni ochaveradigan bo'lib qoladi yoki ishtahasi bo'g'ilib qoladi. Bu me'da ichak kasalliklari bilan ham keyinchalik, demak, oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'ladi. Demak, ovqatlanishini kuzatishingiz kerak bo'ladi. Do'stlar bilan munosabat. Do'stlar bilan munosabatda qanaqa? Ko'pincha o'ziga o'ralib olishga harakat qiladi yosh o'smir. Ko'chaga chiqish kelmaydi, maktabga borishni istamaydi. Maktabga borib kelgandan keyin ham boshini demak ko'tarmaslikka harakat qiladi. Ko'p yotaqon bo'lib qoladi. Agar uni cheklov qo'yadigan bo'lsangiz, masalan, telefonini olib qo'ysangiz yoki kompyuterni o'chirib qo'yib, cheklov qo'yadigan bo'lsangiz, ko'p yotaqon bo'lib qoladi. Endi adashtirmaslik kerak, shundoq ham bu yoshda o'zi shunaqangi bir simptomlar bor. Ularni ruhiy o'zgarishlar bilan bog'liq, lekin agar bu telefon bilan, bu internet bilan, kompyuter bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, demak shu jihatlarga ahamiyat berilish nazarda tutilgan va shu qizni kelgan onasi haqiqatdan ham kuzatdi. Umuman haligi oqibat yo'q. Oilani hurmat qilmaydi, otani hurmat qilmaydi, onani gapini pisand qilmaydi degandan keyin keldi man oldimga, ishladik, gaplashdik. Uni internet haqida emas, balki umuman boshqa narsalar haqida gaplashdik. Qadriyatlar haqida gaplashdik. U aslida nimani xohlashi haqida gaplashdik. Bu endi psixoterapiya, buni tushuntirish qiyin, lekin biz internet bilan bog'liq bo'lmagan savollarni berib, o'smirni ichini bo'shatishga harakat qildik. Katarsis qildik. Va mana shu katarsis natijasida bu xuddi axlat chelakni bo'shatib, agar ustini chiroyli qilib yopib qo'ysangiz, u baribir hid chiqadi. Qo'pol qilib aytganda, lekin katarsisda mana shu ichini bo'shatib, ichidagi o'sha bir yovuzlikka qarab, agressiv xulqqa qarab ketayotgan yoki bo'lmasam yuqoridagi lavhadan ham kelib chiqqan ko'p tushkunlikka tushish holatlarini demak chiqarib tashlashga harakat qildik. Endi keyingi patronaj ishlarida so'radik, ona baribir bolasi haqida ha yaxshi deb fikr bildiradi. Har doim bizga to'g'risini aytavermaydi. Rahmat. Yana tomoshabinlarimiz murojaat qilyapti. Turmushga chiqayotgan qizlarning internetga behayo rasm qo'yishi to'g'rimi? Albatta, noto'g'ri. Internetning yaxshi taraflarini ham aytib o'tishsin. Marhamat, kim internet yaxshi tarafini? Juda yaxshi taraflar ko'p, chunki internet orqali biz o'zimiz uchun kerakli ma'lumotni olishdan tashqari
o'zimizni mana davlatimizda o'tirib turib boshqa davlatdan eng kuchli o'rgatuvchi konferensiyalar haqida, kongresslar haqida ma'lumotlar olishimiz mumkin. O'zimizni ish faoliyatimizga yordam beruvchi etaylik katta va yaxshi katta markazda ishlayotgan odam vaqti yo'q, har doim o'zi yugurib borib topishga, o'tirgan joyida eng zamonaviy asbob-uskunalar topishi mumkin, uni olib keltirishi mumkin. Juda ham kerakli narsa internet. Internetni gapirganimizda uni foydasi zararidan ko'proq, lekin uni to'g'ri ishlatishni bilishni bizi bu madaniyat sifatida yoshlikdan shakllantirishimiz kerak. Oilada agar ota-ona boshidan chegara qilib telefonni 9 dan keyin olib qo'ysa, miya dam olishi kerak. O'sha farzand o'rganadi, 9 dan keyin o'zi kira olmaydi, chunki miyasi ritmga kiradi. Demak, internetni foydali taraflarini gapirganimizda hozirgi hayot internetsiz umuman tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu bizani ilmiy darajamizni, bilim darajamizni ham ko'tarib, rivojlantirib beruvchi bir asbob hisoblanadi. Endi vaqtga e'tibor qilasizlar, 5 daqiqagina vaqtimiz qoldi, qisqagina lo'nda. Marhamat. Tajribamdan kelib chiqsam, mana faqat shu boshida o'zimni kasbimni rivojlantirish uchun, dunyo bilan tenglashish uchun, dunyoga tanishish uchun u yerdagi, masalan, hunarmand tadbirkorman. Shu kashtalarni, rasmlarini, boshqa dunyoda qanaqa ko'rgazmalar bo'lyapti, biz ham O'zbekistondan O'zbekistonlik ustalar o'sha ko'rgazmalarga qatnashimiz uchun nima qilishimiz kerak? Shu tomondan internetga kirganman va aytishim mumkin, mana shu ijtimoiy tarmoqdagi do'stlarimiz soni butun dunyodan bor. Va biz butun dunyoda ular bilan o'sha ingliz tilida tarjima orqali mana juda ham yaxshi internet yana bir nimasi translate tarjimon saytlar nimalar programmalar bor, shular orqali bemalol gaplasha olamiz, o'zimizni rivojlantiramiz, ularga O'zbekistonni tanishtiramiz va turistlarni kelishiga ham biz mana mana shu mani o'zimizdan atrofimizdagi hunarmandlarni bemalol aytishim mumkin. Chiroyli narsalarni rasmlarini qo'yib, o'zimizni haqimizda ma'lumotlarni qancha ko'p berganimiz sayin rivojlanish bo'ladi. Shunday savol tushyapti, marhamat, qisqagina javob beringlar. Bizda falon taqiqlangan saytga kiribsan deb javobgarlikka tortishadi. Lekin bu qayerda taqiqlangan, qaysi qonunda desangiz, javob yo'q. Nega o'sha taqiqlangan saytlarning ro'yxati e'lon qilinmaydi? Kimdir javob bera oladimi bu savolga? Azizjon, javob berasizmi shu savolga? Taqiqlangan saytlarni internet foydalanuvchilari o'zligi o'sha internetni o'zidan o'qib, bilib borishadi. U taqiqlangan saytlarga odamlar shunchaki o'zidan o'zi tushib qolmaydi. Taqiqlangan saytlar bu xalqlarni yomon xabarlar tarqatuvchi xavfli saytlar. Ularga shunchaki kirish ham o'zi ancha qiyin ish. Demak, bu bilan o'zi oqlash kerak emas. Oqlash kerak emas. Jasur aka, endi so'nggi so'zni sizga bersak, savol ham tushyapti. Mana hadis sharifda bolalaringizga odob beringlar va odoblarni chiroyli qilinglar deyiladi. Internet masalasida farzandlarimizni ayblaymiz, aslida o'zimiz ularga o'rnak bo'la olmayapmiz. Bu tomoshabinlarimizga savol. Men o'zim ham boyagi internet yaxshi taraflarini gapiring deganga siz ham qo'shilsangiz kerak. Hozirgi paytda endi ko'pchilik yuzma-yuz muloqotdan qochadi. Shunaqa. Yuzma-yuz muloqotga kirisha olmaydigan ham bo'lib qolyapti. Afsuski, zamondoshlarimiz mana shunday paytda uni telefon orqali, kompyuter orqali uni uyiga yoki o'sha qalbiga yo'l topishi mumkin-da internet. To'g'ri. Internetni yaxshi tomoni hozir bugungi kunda o'sha Muslim.uz sayti orqali ko'p darsliklar yo'lga qo'yilgan. Aqida bo'lsin, fiqiy bo'lsin, arab tili deymiz, tajvid fani juda ko'p ma'lumotlar yo'lga qo'yilgan. Bundan unumli foydalansa bo'ladi, yomon tomoni yo'q. Ikkinchi, biz hali yuqorida aytganimizdek, bir hadis sharif bor, payg'ambar alayhisalomni hadis shariflarida la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba deganlar. Qiyomat kunida bandani 4 ta narsa to'g'risida so'ralib bo'lmagunicha joydan jilmaydi dedilar. O'shandan bittasi umri to'g'risida, unga berilgan umr. Umrni qanday nimalarga sarf qildi? Va unga berilgan yoshlik, yoshlik davrida nima, qanday ishlar qilib o'tkazdi bu yoshlik davrini va unga ato qilingan mol davlat. Molni qanday topdi va qayerga qanday ishlatdi? Mana bu internetga ham bog'liq albatta. Umri to'g'risida behudaga internetda soatlab o'tiradigan bolalarimiz, o'g'il-qizlar, ota-onalar uchun va insonga ato qilingan o'spirin yoshlik davri to'g'risida va moli davlat ham keragidan oshiqcha megabaytlar sotib oladi. Soatlab palon millionliklarda sotib olishadi. Bu to'g'risida ham so'ralamiz behudaga ishlatganligimiz uchun.
va unga ato qilingan mana shu ilmi va uni nimalarga sarf qildi, mana shular to'g'risida qiyomat kunida so'ralib bo'lmagunimizcha joyimizdan jilmas ekanmiz. Shuning uchun bugungi kundagi o'sha internetdan foydalanadiganlar mana shu hadisga amal qilsalar, biz o'ylaymizki maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta, hurmatli mehmonlar, endi bugun bildirilgan fikrlar, taklif, mulohazalar birgina yurtdoshimizni yoki birgina farzandimizni internetga to'g'ri munosabatda bo'lib hayot haqiqiy real go'zalliklardan bahra olishga undagan bo'lsa, demak maqsadga erishibmiz. Bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Xush kelibsiz. Aziz muxlislar, shu bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.